Barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan bir-biridan ajoyib bir emas, ikkita internetda pul ishlash mumkin bo'lgan o'yinlar haqida gaplashamiz. Xo'p, diqqat bilan kuzatamiz. Videoni o'tkazib yubormaslikni maslahat beraman. Xo'p, birinchi o'yinimiz, ya'ni bizda Flying Cash Bird deb nomlanadi. Mana ko'ryapsiz, o'yinda silkasini opsiyonida qoldirib ketaman. Ikkalasini ham o'yin silkasini opsiyonida qoldirib ketaman. O'yinga kiramiz. O'yinga kirganda sizlar birinchi kirganingizda quyidagicha oyna ochiladi. Chunki registratsiya qilish kerakda, chunki bu yerdan pul ishlash mumkin, kartaga pul yetishi mumkin. Shuning uchun o'yinga kirayotganimizda albatta registratsiya so'raydi. Bu yerga familiya yoki ismni yozishingiz mumkin. Keyingi ikkinchi qatoriga email deyapti, ya'ni Google account va uni parolini qo'yamiz, account parol. Va sign up tugmasini bossak kiradi. Undan keyingisi bizda quyidagicha oyna ochiladi. Bu yerda siz o'zingizni, yoshingizni belgilaysiz. How old are you deyapti, ya'ni necha yoshdasiz. Masalan, o'zimni yoshimni belgiladim. Keyingi tugmani bosaman pastdagi. Undan keyin sizlarda o'yin ochiladi. Undan keyin bizda o'yin ochiladi, mana o'yinga kiramiz. Mana Flying Cash Bird degan o'yin. Bu yerda qanday funksiyalari bor? Bu yerda juda ham qiziq funksiyalari bor. Bitta reklamaga bitta points beradi. Mana ko'ryapsizlar, menda 13 ta points bor. Ya'ni bitta reklamaga get reward degan joyini bosadigan bo'lsak, mana shu joyini bosadigan bo'lsak, reklama ko'rsatadi. Reklamaga bizga bitta point beradi har bir reklamaga. Undan tashqari yana bitta qiziq funksiyasi bor. Menimcha ko'pchilik shu joydan foydalansa kerak. Hozir uni ham ko'rsataman. Reklama tugagandan keyin burchakda X tugmasi chiqadi, shuni bosib o'tkazib yuboramiz. Mana X chiqdi, faqat to'lishini kutamiz. Mana to'lgandan keyin X ni bosib o'tkazib yuboramiz. Mana 10 tadan berar ekan. Har bitta reklamaga 10 tadan berar ekan. Hozir menda 13 ta edi, mana 23 ta bo'ldi. Demak, har bir reklamaga 10 tadan beradi. Mana bu joyda play tugmasi bor, ko'ryapsizlar. Play tugmasini bosadigan bo'lsak, mana shu o'yinda asosiy qismi, ya'ni o'yin o'ynash orqali o'yin sig'amiz. Bu yerda ham o'yinga kirganimizda ozgina reklama ko'rib olamiz. Reklamani o'tkazib yuborib, burchakda X chiqqandan keyin o'ynashimiz mumkin. Hozir o'yinda ham ko'rsatib o'taman. Mana reklamamiz tugadi. Mana endi o'ynashimiz mumkin. Start tugmasini bossak, o'yin boshlanadi. Mana bosdik. Mana shu turbalarda ichidan hech qayerga tegmasdan o'tishimiz kerak. Har bir o'tganimizga bizga bitta point beradi. Har bir turbaga. Tushunarli? Mana meniki tegib ketdi. Hozir menga nechtadir point berdi. 4 ta yoki 5 ta berdi. Chunki 4 ta yoki 5 ta turbani o'rtasidan o'tdim. Sizlarda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Qancha ko'p yursangiz, shuncha ko'proq reklama aytib ketdi. Qancha ko'p yursangiz, shuncha ko'proq beradi. Mana 7 ta beribdi. Mana keyingisi yana bir marta o'ynash play again. Bu tarafdagi tugma esa uyga qaytish, ya'ni glavni menyuga qaytish. Mana 7 ta berdi. 23 ta edi, menda 30 ta bo'ldi. Endi pul yechadigan joyiga kirib ko'ramiz, do'stlar. Mana withdraw degan joyga kiradigan bo'lsak, bu yerda ham ozgina reklama ko'rib, keyin pul yechadigan joy haqida ma'lumot berib o'taman. Mana reklamasi tez tugadi. Xo'p, yana ozgina kutamiz shekilli. Mana reklamamiz tugadi. Xo'p, mana withdraw degan bo'limiga qaraydigan bo'lsak, bizda aytyapti, minimum summasi, minimal ka, ya'ni yetish mumkin bo'lgan summasi 10 dollar ekan, mana ko'ryapsizlar. 10 dollar, ya'ni qay tartibda yetsak bo'ladi. Birinchisi PayPal, ikkinchisi Payeerda. Tushunarli? Hech qanaqa muammo tug'dirmaydi. Mana send withdraw request degan joyini bosadigan bo'lsak, bu yerda email address deb yozyapti. Ko'rayotgan masalan, mana shu joyini bosib, email address emas, siz Payeerda yechmoqchi bo'lsangiz, Payeer raqamingizni yoki PayPalda yechmoqchi bo'lganlar PayPal raqamini, hisob raqamini kirgizib yechadi. Bu yerda email adres kiritilmaydi. Mana PayPal yoki Payeer orqali bemalol yechishingiz mumkin. Reklama ko'rganimizga esa hozirgina bundan oldin ko'rsatib o'tdim. Har bitta reklamaga 10 tadan berar ekan. Mana do'stlar, reklamamiz ham tugadi. Bizga endi 10 ta points berish kerak. Mana 30 ta points bor edi. 60 ta. 30 ta points berdi. Demak, do'stlar, ko'ryapsizlar, har bitta reklamaga har xilda to'laydi. Tushunarli? Bundan oldingi reklamaga menga bitta reklamaga 10 ta points beruvdi. Hozir bitta reklamaga 30 ta points berdi. Yana bir marta kelinglar tekshirib ko'ramiz, mana reklama ko'rib.
Umuman olganda reklamaga ham yaxshi poyntlar to'larkan. To'g'risini aytsam, hozir shu reklamani ko'rib bo'lguncha o'yin o'ynab, menimcha 30 ta turbadan o'ta olmagan bo'lardim. Adashmasam, chunki o'yin o'ynashdan oldin ham baribir bitta reklama ko'riladi. Undan ko'ra shu yerda reklama ko'rib, mana 60 ta edi, endi qancha berishini ko'ramiz. 90 ta, 30 tadan beryapti, yomon emas. To'g'rimi? Bitta reklamaga 30 ta, 10 ta har xil beryapti. Endi reklamaga qarab bo'lsa kerak, yomon emas. Shu tariqa mana o'ynab pulni yechsanglar bo'ladi PayPal yoki Payeer orqali. Keyingi o'yinimiz do'stlar, kirganingizda ozgina kichkinagina registratsiya so'raydi. Umuman qiyin emas. Bu yerda bu o'yinda nima qilamiz degan savol tug'iladi. Bu yerda mana zarabatni bossanglar, mana zarabatni bosadigan bo'lsa 20 sekund vaqt ketadi. 20 sekunddan keyin bitta reklama beradi. Har bitta reklama ko'rganimizga bizga 0.105 kopeyka, ya'ni rublda. Bu mana balansimiz realni pul bu. 0.105 kopeyka rubl to'laydi. Mana hozir bizda 0.30, hozir endi 0.35 bo'ladi. Chunki biz bitta reklama ko'rgandan keyin 0.105 kopeyka rubl to'laydi. Hop, endi hozir reklama tugasin, o'tkazib yuboramiz. Bitcoin reklamasi investiruy. Hop, mana burchakda X to'lgandan keyin o'tkazib yuboramiz. Mana to'ldi. Tugadi. Mana bizda 0.35 bo'ldi. Tepada mana ko'rgan bo'lsanglar, reklam prosmotrena 7 deyapti. Ya'ni 7 ta reklama ko'rildi deyapti. Mana balansimiz esa 0.35. Endi vividga kirib ko'rsataman. Vividga kirsak, bizda bu yerda minus tarafi Kiwi yoki Rossiya kartasi orqali yechishimiz mumkin faqat. Bu yerda Payeer yo'q. Agar kimdadir Kiwi kashalok bo'ladigan bo'lsa, bemalol foydalanishingiz mumkin bu yerda. Minimal summasi ham jam unaqa ko'p emas. 25 rubl yig'saylar, yechishingiz mumkin. Kiwi yoki Rossiya kartasi orqali bu yerda faqat. Payeer orqali yoki PayPal orqali yechib bo'lmaydi. Faqat Kiwi yoki Rossiya kartasi. Minimal summasi 25 rubl ekan. O'zi bu o'yin oldindan bor. Oldin minimal summasi 250 rublga chiqib ketuvdi, ko'tarilib, hozir mana yana vividga kiradigan bo'lsak, minimal 25 rublga tushibdi. Bemalol 25 rublni yig'amiz, reklama ko'rib va Kiwi yoki Rossiya kartasi orqali kimdadir bo'lsa, yechishimiz mumkin. Hop, bu o'yin silkasini ham opsionalda qoldirib ketaman. Bemalol kirib foydalanishingiz mumkin. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, bir dona like tugmasini bosib, kanalimizda yangilar bo'ladigan bo'lsa, obuna bo'lib qo'yamiz do'stlar. Obunachilarimga esa kattakon rahmat. E'tiboringiz uchun rahmat.